hacga umraga borib kelib, qilgan haji bilan umrasi bilan boshqa insonlardan o'zini ustun tuta boshlagan shaxslar ko'p. Nihoyatda ko'p. Hajga umraga borib kelib, qanaqadir ma'noda o'zini boshqalardan ustun balat ko'ra boshlaydi. Yangi to'g'ri talab bo'lib qoladi. Yangi o'sha joyda o'tirilgan joyda duoni o'sha kishim qilish kerak bo'lib qoladi. Shunaqalarga bir Boyazid degan bir zotni hikoyalarini misol qilmoqchiman. Men bo'lsam menga, siz bo'lsangiz sizga. 30 yil piyoda haj qilgan ekanlar. Piyoda, samolyotda emas. Ham qori bo'lgan ekanlar. Kunda bir marotaba Qur'onni tugatar ekanlar. Shu 30-yil hajga borganlarida o'zlariga o'zlari Arafat tog'iga chiqqanda aytgan ekanlar: "Oho, sen bilasan, qancha ajr savoblar qilib tashading. Kunda Qur'on xatm qilsang, har yili haj qilsang, juda ajring ko'p sani, juda ham ko'p." deb turib, bitta o'zlariga kelib: "Ye, men nima deb qo'ydim? Men nima qilib qo'ydim?" g'urur ketdi-da endi. Shunda to'xtadilar, nafsim meni qiynadimi, endi sen ko'rasan hozir deb turib, o'sha yerda baqirgan ekanlar. 30 yilgi hajimi va har kunga o'qigan xatmi Qur'onimni sotaman savobini degan ekanlar. Shunda atrofdagilar: "Bu jinni o'p qoldimi? Bu aqlni ozimi bu? Tushunmadik buni." Keyin bitta Navoiy nom bergan ekan. Kitib uchta. "Men olaman mana hajingni, qiroatingni ber" deb sotib, ali nonlarni itga bedirib olgan, yedirib olgan ekanlar. Shunda aytgan ekanlarga: "Ana endi nafs ko'rdingmi?" degan ekanlar. Hajam ketdi, shuncha xatmi ham ketdi. Nima qoldi endi senga? Xudoning rahmatidan boshqa nima qoldi senga? Endi nimenga g'ururlanasan degan ekanlar. Xudo o'sha kishimni o'sha joydagi taqvolariga 3 millionta haj savobini bergan inshaalloh. Xudo xolasa. Nima demoqchiman? Qancha mashaqqat bilan qilgan hajlari, ham qori bo'lganliklari, balkim 10 ming marta xatmi qilgandirlar. Bilmaymiz, kunda xatmi deb yozilganda. Qarangki, bitta dillaridan o'tdi xolos bu. G'urur. Bugun o'sha dilidagi g'ururni amalda bajarayotgan hojilar, umrachilar nima bo'lyapti ekan bular? Hojionalar borib kelib olib, qanaqadir manmansirash, hojiona demasa achchig'i kelish, hojaka demasa hojida demasa g'ash kelish, ismini aytsa g'ash kelish. Men buni to'qib gapirganim yo'q. Real bo'layotgan original voqealar shular. Ismini aytsam-chi qaramayapti prinsip qilib deyapti, o'chashib deyapti. Shu dadasi tug'ilganda qo'ygan ismini aytsam qaramayapti menga deyapti. Palonchi hojaga aytsam deyilib qarayapti deyapti.